Chiqmay yoz katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni kuchuk. Daftaringni nima ichsin? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yopaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rgina olibdi. Rezingda yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, ular tentak nonga hidi o'tiradi-ku. Yoqolmasa yoqolmayman de. Yoqolmayman. Yoqasan. Bu yoqqa kel. Yoqasan hozir shuni. Xola darsing qilganmisanlar? Ha, qilganmiz. Tur, mollaga qara. Shamollaysan kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. Sanki ham yirtilganmi aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Давай. Xola, patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi, yemita? Yo, meniki original, buniki aytib yetilgan. Original olib bermagansiz menga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilish? Ah! Pomidor qoqlarini piyoz setkaga solib, chetga olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki mana bu tapilar chiroyli qilib terib qo'ymaydigan. E, man qo'lim sasiydi. Ha. O'chir. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. Mishig'ingni oqizmayarkan. Narvonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. Ko'tara olmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay qizim, o'zim kelin qilaman, siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. A, supurgim olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Assalomu alaykum hurmatli fuqaro. Va alaykum assalom. Inspektor Lo'millayev bo'laman. E, Siz jamoat joyida tamaki mahsulotlari chakkaningiz uchun sizga Ma'muriy kodeksning 56-moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Jamoat joyida chichish mumkin-u, chakish mumkin emas, a? Yozing komandir, yozing to'laymiz. Boshqa nima qilamiz? To'laymiz-da. Adasi? O'g'lingiz xonasidan mana bu chiqdi. Ha, o'g'lim bunaqa narsalar o'ynamaydi, shu dacha chiqqan olgandir-da. Mayli, gaplashib qo'yarsiz. Hey, Ha? yoshingni eslab, bir o'ynamaymizmi? Baribir yutqizasiz-u. Men chesting deyapsam, o'tir. Shart bajarishda o'ynaymiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q, o'tir. Mana bu dami ko'zir, mana bu tus ko'zir. Kim ekan zo'ri? Kim ekan zo'ri? Bo'pti, shartingizni ayting. Bolalaringni chaqir. Bolalarim, men otanglarga shu paytgacha mos bo'lmaganman. Otanglar mendan ham zo'riga loyiq. Oyi, nima deganingiz bu? O'chir ovozingni, ogacha eshit. Bolalarim, otanglar buyuk shaxs. Qani siz bunday o'ting. Mana bu ikkitasi sizga pagon. Sizni boshingizga emas, men bilan o'ynash. Hazillashdim adasi. Shartingni ayt. Xotin, boshqa shart bera qol. Men mujik bo'lay adasi. Pesa qachon chiqadi endi? O'ynaymizmi yana? Endi shartli, жесткий bo'ladi. Mana buni ham ko'tar, buni ham ko'tar. Voy, yetti yo'q edi, ko'rsatib yuboribsiz. O'yin nomi bilan duray. Baribir ham nechesini bo'ldi. Ko'tar. Yo'q, yo'q, oyijon qo'ying, kerak. Jim tursangizchi bir pas. Kelin, bir niyat qilgan ekansiz, oyog'ingiz masaj qilaman deb. Jim turing bo'ldi. Men sizdan revers so'rayman. Yaxshi. Bitta ham ko'zir yo'q. Ha, kitob bo'lib ketibdi-yu, qo'lingiz. Et shartingni. Ha, Tolib, nimaga chaqirding? Xullas, men xotinimdan qo'rqaman, choyxonaga chaqirmalaring boshqa. O'lakda. Shuncha yildan beri bekitib yuruvding. Bo'ldi, kurudan chopilding. Sen kuru deyapsan o'zi. Kerak. Yur. Buni sizda ayash yo'q lekin. Ada, oyi, qo'ysanglar-chi. Qarigan paytda zarurmi sizlarga? Yoshlarning o'yini-ku. O'ynashni bilasanlarmi? 2-2 o'ynaysanlarmi komandichni? Yo'q, qo'ysangizchi. O'ynaysanlarmi? O'ynaymiz. 3 kun qayerda yashaymiz? Amakimga borib turinglar, yutqizdinglar-ku. Hali 3 kundan keyin keling, kuningizni ko'rsataman. Revansh bo'ladi. Quritaman bolalarga. Propiskadan o'chirib kelinglar. Yuring, adasi.